Toshkentdagi Yapon bog'ida mamlakatimizda qishloq xo'jaligi tarmoqlarini moliyaviy qo'llab-quvvatlayotgan Agrobank ikkita yangi loyihani taqdim etmoqda. Bular Agromarkaz, qishloq xo'jaligiga xizmat ko'rsatish markazlari va Agrozamin o'zimizniki raqamli chakana savdo platformalaridir. Qishloq xo'jaligi O'zbekiston iqtisodiyotining yetakchi tarmoqlaridan biridir. Agrobank bu muhim yo'nalishlarni takomillashtirish tizimini yaratishda yana bir katta qadamni tashlamoqda. Bugungi kunda O'zbekiston qishloq xo'jaligida 4 milyondan ortiq kishi mehnat qiladi. Mamlakatimiz yalpi ichki mahsulot tarkibida esa qishloq xo'jaligi ulushi qariyb 30%ni tashkil etadi. Birinchi taqdim etilgan loyiha Agromarkaz bo'lib, u barcha kerakli xizmatlarni yagona tizimga birlashtiradi va qishloq xo'jaligi sanoatining moslashuvchanligini ta'minlaydi. Agromarkaz shaxsiy tomorqa xo'jaliklari egalari uchun xizmatlarni taklif etadigan kompleks xizmatlar markazi bo'lib, undan dehqonlar, fermerlar va agroklasterlar foydalanishlari mumkin. Obyektlar Agromarkazning yagona dizayni va uslubi asosida qurilib, jihozlanadi. Loyiha doirasida ayni shunday markazlarni respublikaning 167 ta tumanida ochish rejalashtirilgan. Agromarkaz faoliyat quyidagi yo'nalishlar bo'yicha bo'limlarni o'z ichiga oladi. Agrolab, o'simliklar va tuproq diagnostikasi bo'yicha zamonaviy laboratoriya bo'lib, u yerda tuproq unumdorligini, ozuqa moddalarining mavjudligini aniqlash va boshqa ko'plab xizmatlarni amalga oshirish mumkin. Agromarket qishloq xo'jaligi mahsulotlari do'koni, agronom, veterinar va laboratoriya mutaxassislarining maslahatlari, Agromarkazda mavjud mini uskunalar bilan qishloq xo'jaligi va bog'larni saqlash, call center bitta raqamda yordam olish uchun avtomatlashtirilgan bank xizmatlari markazi. Hurmatli Prezidentimiz tomonidan 2021 yilda shaxsiy tomorqadan foydalanish samaradorligini oshirish to'g'risida qarorlari qabul qilingan. Xususan ushbu qarorda Agrobankga alohida bir topshiriq berilgan, ya'ni shaxsiy tomorqa yer egalari tomonidan yetishtirilgan mahsulotlarni onlayn platformada sotishga mo'ljallangan marketplace yaratish topshirig'i berilganda biz ushbu qaror ijrosini tizimli tashkil qilish maqsadida bank jamoasi tomonidan bir qator loyihalarni amalga oshirdik. Mana bugun ikkita loyihamizni taqdimotini o'tkazyapmiz. Ikkinchi loyiha Agrozamin o'zimizniki. Qishloq xo'jaligi tarmog'i xususan fermer xo'jaliklari egalarining biznes jarayonlarini raqamlashtirishga xizmat qiladi. Ro'yxatdan o'tgan foydalanuvchilarga o'zlari yetishtirgan yoki ishlab chiqargan mahsulotlarini tez va oson sotish imkoniyati beriladi. Qabul qiluvchilar esa qulay qidiruv tizimi yordamida kerakli mahsulotlarni topishi, buyurtma qilishi va sotib olishi mumkin. Sayt katalogiga qishloq xo'jaligining 100 dan ortiq yo'nalishlari kiritilgan. Bozordan veb-sayt shuningdek Android va iOS platformalardagi mobil ilova orqali foydalanish mumkin. Bundan tashqari taqdimot davomida tegishli mutaxassislar ommaviy axborot vositalari vakillarini qiziqtirgan savollarga ham javob berishdi. Shuningdek, bank tomonidan tashkil etilgan fermerlar maktabi intensiv o'quv kurslarining 1 yilligi munosabati bilan bank mutasaddilari va fermerlar maktabining muvaffaqiyatli bitiruvchilari fikrlari tinglandi. Xususan, ixtisoslashtirilgan fermerlar maktabini yaratish va joriy etish mavzusiga ham to'xtalib o'tildi.